Loot koşuyorken payette. Hop, askerimiz 8 bu yana kısa yamdı. Özgür yine polisi basamızı. Hop, bizden lootumuz kanı, loot basamız. Yokamız. Önemli. Pas geçişiyle kim Alman grafik diyeni var. Gegensel tip aradı. Grunge Control, Grunge diyeni var. Hani yaxşı efekt verir ya ama ikitesi. Kegen tip aradı. Hop, hard diyeni var idi. Soft, hard, soft. Hard soft kegen yani ne madri idi attı. Onu kim işte demeyi sen de kama yani. Kontrast hard, kontrast soft kegen. Maşin işler seyleyen böyle. Bu ne yakışı efekt verir. Ha bir dakika benimce. Ha bu yer gibi biterken. Kim alman koşsa. Gurunç koşamızı. Bunu 0 3 kılamızı bunu yani. Orta çeşit demiz. Ha siz et atken derse. Kaniyle biz anı referansımızı. Ben bu narsayı tosti doğru mu? Efekt tam. Taşkarlı berilgen efekt. Ha, buradan çıkıyor ki. Bu narsa patsiyotkadan çıkan. Hop. Keyin opsiya rang dostuzu. Bu da bu screenshot kılınganda hesabıya ana koyup koyan. Kaçısı olup getip koyan. Ozu ben hem tukur atken bu seyli. Hem de kızıl bu midi gülüyor. Bu narsa galeti yu. Ozu beni kaçısı vesiyen galeti koyup koyan. Şu narsa ana hesabıya açına koyup koyan. Bu da opsiya efekti yu ozu. Kızıl efekt prosesi uru var ya. Yani kaçsa pasma bu gelmiyor, Instagram'a koy gelmiyor, şuna koy gelmiyor. Şu an geçti. Siz soru atken narsa, ben lootla bile çıkarladı. Eğer o bir şey kana kadar atmosferi bir mokçu bu siz, ekim bir kıl rengi opke mokçu bu siz, o zı birinci bölüm renglerin özden boşlaş gereği. Şimdi bizi bu tıkazı ne kanınca designers ki işlemedi. Misal şu rengi rengi moslaştırıp, yani tahtaların birbiri toğullap, Takoy prosto organik şu, sal tezleştirip otup gitti. Çünkü ona kadar sıkılı, bitti bitti vasılaştırıp oturan yan bosi. Vakti kop getirdi, sal prosto kütüye bu tırşili kereye buladı. Mendeme kotkanımı kurup. Şu sebebi var. İki engisi bize lootumuz anı ona kadar maksimal yakalıp işletmeyimiz. Şunusu var. Mesela bunu bir kıp koyan yan bosi, lootumuz anı. Bir kılıp koyuyor. Burası da var. Hamasını bitti anı kadar opke attı. Lekin bu ucu, ne dedi? Bizi haklayan efekti öldürür orada yani tokartır orada kastır cöylerini. Halis öyle başına kaldırsa yani böyle de yarısı da yoksa no, pasır akıl işletkeniyle yakışı. 0.5, 0.3, 0.7 maksimali 0.7 de özü. Canu balan korsayla hem kunu bu kalada. Şu lutumuz anayam şuna işletiyle. Kege yani nemamız var idi. Usumlu doğru sıramadı. Hop, o'simligimizni endi o'simlikni o'zi topish kerak. Hop. Ana masalan bitta ko'rsatib ketay, birinchi bo'lib. Kamera hakkında malumat veremem yani küçük kırak hanelerde. Hop, az kamera ne kursu getirmem. Mırcalal. Hop, ben de Mehmet'te itibar kullanıyorum bu seyle. Hop, kim soruyordu o simliğini? Hurşit. Hurşit ben de gari. Az, şuna kursu Ana e'tibor qilayotgan bo'lsangiz mana o'zi bilinib turibdi fake o'simligi. Ya'ni render o'zida shunaqa de. Mana bitta nur o'tmayapti ko'rasizmi? Qanaqadir ana silliq g'alati ana iskustinga o'xshab turibdi. Xo'p. Hozir endi mana o'simlikni topib, prosta o'simlikni topib qo'yish esdan chiqib qolibdi. O'simlikni hozir topib ko'chirib qo'yamizda. Bo'lsa tashlab qo'ying agar faqat yaxshisidan tashlang. Ya'ni Hazır ki yoksa yandan taşımayın. Abi ama siz o simliği taşıp durayım ben kameranı kurtulup etmem. Hop kamera. Mırcalal siz soru atıyoruz kameranı. Kamera boyunca karayla bana. Kameranın uzunu nastrokaları var. Birinchi bo'lib bizga eng kerakligi, eng ko'p ishlatiladigan настройка mana focal degan narsa bor. Field of view, focal ikkala bitta narsa. Prosta millimetr bilan ishlaydi. Mana bunisi anaqa bilan ishlaydi, nima deydi? O'lchov birligi boshqacha. Shu, mana bunisi millimetrda. Xo'p.
Shift F basas. F. F F F. Shift bil Shift bilan F ni bassangiz o'zgaradi. Xo'p. Mana shu fokusga o'tib olamiz. Bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, endi bizning rakursimiz boshqacha bo'lgan, ya'ni burchak rakursi bo'lganining hisobiga. Mana shu 30 qo'yganman, o'zi 3059 turibdi. Endi ozgina aytib etimdan to'g'rilagan bo'lsam. Xo'p, mana shu narsa bilan to'g'rilanadi, kichkina xonalarda. Misol uchun, endi hozir bizda kichkina xona yo'q, uni ko'rsatib bera olmayman. Mana bu kichkina xonamiz bor ekan-u. Mana shuni ko'rsatib bo'ladi, chiqaring. Qo'yib ko'raylik-chi. Kamera qo'yib ketib, narigisini bosib qo'yaman. Xo'p, mana shuni qo'yamiz. Kameraga o'tamiz. Va xonani chekiramiz. Xo'p, kameramiz ham o'zida. Hozir klipping yoqib qo'yilgan, klippingni o'chirib qo'yamiz-da. 0 turibdi. Mana kamerani qo'ydim. Hech qanaqa klipping yoqmaganman. Misol uchun devorlarni kesmaganman. Misol uchun deylik, mana kirdik. Menga sal uzoqroq ko'rinish kerak, nimadirimiz turibdi, qanaqadir obyektimiz. Endi hozir obyektimiz yo'qligiga tushuntirish qiyinroq bo'ladi. Shundayroq qo'yaylik mana. Masalan, mana shu narsa ko'rinish uchun bizaga o'tamiz kameramizga, kamerani bitta tanlab olamiz. Ivana bitta fokusimiz bor, o'shanimdan orqa yurg'izsak bo'ladi. Faqat buni yurg'izayotgan paytda ko'rayotgan bo'lsanglar, boksimiz cho'zilib qoladi uje. O'sha narsa cho'zilib qolmasligi uchun klipping ishlatiladi. Lekin bor, misol uchun hayotda qanaqadir kamera olib, misol uchun xonaning ichidan rasmga oladigan bo'lsanglar, devorni kesib tashlab turib kelganda rasmga olmaysizlar, to'g'rimi? O'zi o'sha qanaqa cho'zilsa ham, cho'zilmasa ham, o'sha kamera bilan olasizlar. Shu kichkina xonalarda ham, katta xonalarda ham iloji boricha klipping ishlatmaslik kerak. Ishlatsanglar ham kam ishlatinglar, juda ham kam. Masalan, qanaqadir devor tushib qolayotgan bo'lsa, misol uchun qanaqadir obyekt tushib qolayotgan bo'lsa, o'shanda ishlatsanglar bo'ladi, qaysidir narsalarni kesib tashlash uchun. Atak anu uzoqqa kamerani qo'yib olib, katta klipping ochib olib ishlatmanglar, unda вообще nerealni bo'lib qoladi. Ham o'zi anaqalar ham xunuk bo'lib qoladi, nima deydi? Renderinglar. O'shanga klipping kam ishlatish kerak birinchi bo'lib, kichkina xonada yaxshi chiqish uchun. Keyin mana ham rakursimiz bor, ham saru chegara turibdi o'sha narsa. Xo'p, nastroykaga o'tamiz. Buni men 2600 ga 3000 qo'yganman, mana shunasam bo'ldi. Mana shunaqa ekan, 2600 ga 3000 turibdi. I buni ingichkalashtirsanglar bo'ladi. Masalan, xo'p, mana bu yerda image aspect degan joy bor. O'shani 0.7 qo'ysanglar bo'ladi yoki 0.6 qilsanglar bo'ladi. Bu uje avtomatikki o'z to'g'rilab beradi. 0.7 0.6 qiladigan bo'lsanglar. Ya'ni xona ingichkaligini hisobiga mana shu chegarani ham ingichkaroq, kichkinaroq, uzunchoqroq qilish kerak. Shu anu nima deydi? Kichkina xonalarda kamerani shu sodda tez qo'yish yo'li mana shu. Atak uje qolgan narsalarda misol uchun kattaroq xona bo'lsa, rakurslarni ham bemalol qo'ysanglar bo'ladi. Agar oldida qanaqadir obyekt tushib qolayotgan bo'lsa, misol uchun klipping qilsanglar, sizlarga ko'rsatay shuni ham. Masalan, mana bu rakursimiz turibdi o'zimizni render qilmoqchi bo'lganimizdek. Xo'p, bu yerda mana bu chegarasi o'zgarib ketdi, shunga boshqacha qo'yib qo'yamizdek. Boks olamiz. Misol uchun chizdik boksimizni. Masalan, bizaga yana boksimiz xalaqit beryapti, nabdi burchakda turibdi. Klippingga o'tamiz. Xo'p, kamerani tanlaymiz. Klippingni kattaroq qilamiz. Misol uchun mana kattaroq qildik, lekin mana bitta polimiz kesilib qoldi. Kamerani ko'tarsak, bizga to'g'ri keladigan akustdan qochib ketyapti. Misol uchun mana bu narsani agar field of view ni agar yaqinlashtiradigan bo'lsak, bizga kerakli joylar misol uchun burchaklari ko'rinmay qoldi. Agar rakursni o'zgartiradigan bo'lsak, baribir foydasi bo'lmayapti. Masalan, kerak emas narsalar ko'rinib qoldi. Shunaqa paytda klipping qilmaymiz-da. Endi sizlar ishlatasizlarmi bilmadim. Mana bu yerda enable include exclude degan anaqa bor. O'chirib yoqadigan narsa bor. Misol uchun qaysidir obyekt kamerada ko'rinadi yoki ko'rinmaydi yoqib qo'ysa bo'ladi. Yoqasizlar enable plusdan bosasizlar. Perspektivaga o'ta olaylik. Boshqa narsa bosib qo'yasizlarga. Plusni bosasizlar. Va shu kerak emas obyektni nastroykaga bosasizlar. Kameraga o'tamiz. Interaktiv yoqamiz. Ko'rasizlar, boks turibdi, lekin ko'rinmayapti. Mana enable o'chirib qo'ysak, boks ko'rinmayapti endi. Mana shunaqa qilib qo'yib qo'ysanglar bo'ladi. Har klipping bilan kesib, o'zingizni qiynab o'tirmaysizlar. Misol uchun qanaqa stul, pistol yoki stol, gul nimadir turgan bo'lsa, shunaqa qilib o'chirib qo'ysanglar bo'ladi. Kichkina xonalarda ham yaxshi foyda beradi mana shu narsa.
Keyin kichkina bo'yicha agar yana ko'proq ma'lumot kerak bo'lsa, YouTube'ga kirsanglar, darslar bor tualet bo'yicha. O'shanda ko'rsanglar ham bo'ladi, o'shanda yaxshi narsalar ketgan kamera bo'yicha. Hop, anaqa chiqmadimi gul? Chetda o'zlar chiqib ketib qoptilar, degan gul qidirib. Tashlab qo'yibdilar. Hop, gulimiz ham bahaybat gul ekan, 45-50 megabaytli. Endi bular kutish kerak. Hop, zagruzka bo'lib tursin bular bo'lmasa. Internetimiz ham sekinroq. Savolinglar bo'lsa, savolinglarni berib olinglar. Uje boshqa manbalar nima deydi Zoom'ga ularni boshqatdan dars o'tmaysizlar. Oxirgi ani nima deydi? Dars o'ta olishimiz. Kamera bo'yicha yana ana qanday o'rga tushib keta qolay rakursi. Rakursdan ko'pchilik yillar qiynalar ekansizlar. Hop, rakurs bor. Mana hozir biz qo'yganimiz 3 ga 5 deyiladi rakurs. Mana mana bitta 5 ta, masalan 5 ga bo'lingan. Yana ham soddaroq qilsak 5 metrga 3 metr deylik. Masalan mana mana bittamizgacha 5 metr, ya'ni kattaroq bir yo tarafi, bir yo taraf kichkinaroq. Aşağı kalıp koysayla böyle de. Hop. Kegen. Yine bir tane rakursumuz var. Bu rakursu şimdi bizi koruşumuz için. Misal için kanak için tutsam böyle. Telefon ilanı kamerasının içinde nastroke var bilselim de. Setki yoksa böyle turbuçuya kalıp. Bu şey setkeni yok kampayeti ile de. Bana turbuçuya böyle bitti amta çiziyor böyle de. Buna kası çiziyor böyle de. Tepeden paski bitti çiziyor. İyi yine bitti. Kut dışına çiziyor böyle de. Turbuçuya setki yonadı. Shani chizuvlari ulangan har bitta tochkaga, misol uchun qaysidir o'zingizga kerakli obyektivlarni qo'ysangiz bo'ladi, odamni ko'zini fokusi o'sha yerga ketadi, ya'ni e'tibor tortish. Masalan, sizlar kravatni ko'rsatmoqchisizlar yoki yastuv yoki qaysidir gulni ko'rsatmoqchisizlar, shunaqa paytda mana shunaqa ishlatsangiz bo'ladi. Xo'p, hozir ko'rsatib ketaman. Mana misol uchun mana bitta kameraga o'tamizda. Xo'p. Klippingni pasaytiramiz. O'chirib qo'ysak ham bo'ladi, o'chirib qo'yamiz. Misol uchun shunday qo'ydik. Chizuv ketgan, mana obyektlarimiz uchun e'tibor topdi. Mana masalan qaragan paytingizda mana kelyapti, obyekt olib kelib, mana olib chiqib ketyapti. Ya'ni o'zi rakurs qo'yayotganda hech narsani bilmasanglar ham, masalan, eng asosiy narsa sizlar klientga nima ko'rsatmoqchisizlar? Uzumi mana shu renderinglarda nima ko'rsatmoqchisizlar, nima e'tibor tortish kerak sizlarda, o'sha narsani shu e'tibor tortadigan joyga qo'ysanglar bo'ldi, chiroyli rakurs chiqaveradi, farqi yo'q. Faqat kerak emas narsalar tiqilib qolmasin. Masalan, misol uchun stullar bo'ladi, stullarni oyog'i bo'ladi, bir xillari tepada lyustralar bo'ladi, lyustralar masalan anaqa bir chechalardan chiqib qoladi. Misol uchun gul bo'ladida, gulni ham anaqa kichkina bitta baychasini chiqarib qo'yish, unaqa qilmaydi. Gulni misol uchun qo'shmoqchimisizlar, qanaqa dof effekt nimadir qilmoqchimisizlar yoki o'sha ozgina rakursga kirsin dostlarmi, salamdaroq chiqsin yoki salamdaroq burchakroqdan chiqsin, ya'ni chiqsinda lekin e'tibor tortib ketib qolmasin, rakursda xalaqit berib qolmasin, shu narsa. Masalan mundoq qo'ysanglar bo'ladi yoki mana to'g'ridan qo'ysanglar bo'ladi. To'g'ridan qo'ygan paytingizda ham sal orqaroqqa surib turib mana buni ham ozgina cho'zsanglar bo'ladi. Shu endi rakursda ko'p, hozir gapirsak endi gapirib o'tiraveramiz. Gul tashlab qo'yishibdi. Gulimizni tezroq ko'rsatib olsak. Hop, keyin nima deb yozibdilar? Mirjalol Kairadan kameraga. Hop, kameradan kameraga o'tish, render tugab, keyingi tomonga o'tib render qilish. Bu batch render deyiladi. Sizlardan so'radim, batch renderni bilasizlarmi? Bilmasangiz, etinglardan ko'rsatib ketaman. Hop. Sizlarda demak master class emas, demak boshidan o'rgatish kerak ekan. Hop, qaranglar mana. Render qilayotgan paytda batch render degan narsa bor. Masalan, 6 ta kamera qo'ygansizlar. 6 ta kameranglar, masalan, shu ketma-ket render qilish kerak. Sizlar bitta render yo'qolsa-da ketasizlar. Xulislami, uyga ketasizlami? Shunaqa paytda hop, birinchi bo'lib qilar yoshimizni singa o'tamiz. Hop, singa emas, uzr, komuniga o'tamizda pastroq tushamiz. Mana render output degan narsa bor. Files bosamizda renderlarimiz saqlanib bo'ladigan topkani belgilab qo'yamiz. I formatini belgilaymiz. Misol uchun rabochiy stolda
Papka açığımızda new folder deyili içi kiremiz. Renderlarımızda saklayan boyunda altı nümumusu mesela A'da basıp koyalımız. Her bir renderimizden A1, A2, A3 gibi saklayan tıklayalımız. Format. Format gotamız bu da PNG, JPEG, şunaki get uğradı. Kegen 6R diyen format var. Aman öyle. Karone XR deyildi. Uzun formatın akırı 6R. Basamızı bu narsı kanaka format böyledi. Misal üçün benim interaktif yapkan payetimizde maşin arası yan vattı yu. Benim maşin aklı oyumuz anıqa nastroke ile, light mix ile hud düşün akılıp sakrayanlıq verildi. Render açısı ile maşin akıbı boçadı. Fakat render kılamış ile de yuttu. Nastroke ile togulası ile böyledi. Şu maşin format. Maşin akıbı sakrayanlıq ile kursu verim. Save basası ile böyledi. Benim her bitti renderimizi. Şimdi maşin popkan içi de sakrayanlıq böyledi. Maşin formattı. Bundan çıkıp bitemiz. Rendering o'tamiz, mana bitta rendering bo'limi bor. Ustiga bosamiz. Hop, avto saqlanib qotdi. Tutiramiz ozgina endi. Hop, renderingga bosganda batch render bor. Batch render ustiga bosamizda ham bitta batch renderda add degan joy bor. Bitta-bitta bosamiz. Ko'rasizlar, view. Har bitta ko'rinishga bittadan qo'shyapti. Masalan, 6 ta kamera bo'lsa 6 ta qo'shasiz, 7 ta bo'lsa 7 ta shu qo'shib ketasizlar. Bizda hozir 2 ta, 3 ta shunaqa qo'shdik. Qo'shgan paytimizda mana bu ko'rsanglar bo'ladi. Har bitta kamerani saqlanib qoladigan joyda output pass o'zi berib qo'ygan bitti-bitti. Shu narsa. Hop, birni bosamiz. Mana bu kamera bor. Birga birinchi kameramizdan qo'yamiz, 2 ga ikkinchi kamera, ujuvan tushundinglar, ketma-ket ketaveradi. 3 4 5 qilib bitti-bitti tanlaysizlar. Bo'ldi. Hammasini qo'yib bo'lganimizdan keyin, renderlarni nastroyka qilib bo'lganimizdan keyin, naryodagi noise limit, pimitlarni hammasini qo'yib bo'lgandan keyin batch render'a kirib, kameralarni qo'shamiz, joyga qo'yamiz de. Mana bu render bor. Bitta bosamiz, o'zimizning ishimiz bilan ketaveramiz. Bu mana o'zi avtomatikka render qilib, o'sha qo'ygan noise limitingiz bo'yicha render tugagandan keyin keyingisi o'tib ketaveradi. Birinchisi, ikkinchisi, uchinchisi, mana bu o'zini-o'zi to'xtatib, o'zini-o'zi anaq qilib, denoising qilib, keyingisi ketaveradi. Mana shu narsa. I o'sha haligi biz ochib qo'ygan popkan ichiga saqlanib bo'ladi. Hop, hozir endi bundan chiqib keta olsak, 6R format qanaqa bo'lishini ko'rsatib ketaman. Interaktiv yoqamiz. Mana save bo'limi bor. Hop, bizda bu kamera ikkiga qolamiz. Kameraga o'ta olamiz. Birinchi kameraga o'tsak, save bosib turamiz. Save 6R chiqadi. Endi mana rus tilida ko'rsatish uchun anaqa qolmi? Atak shu formatini belgilasanglar, любойni 6R qilib saqlanib qo'yadi. File name A qilamiz va yana hop desktopga save qilamiz. 6R qilib mana shuni saqlanib qildi hozir. Hop, men sizlarga endi buni ko'rsataman. Hozir endi ikkinchi ekran turibdi, bu yoqqa o'taman. Mana bunaqa bo'ladi. Bosamiz. Hozir saqlanib qilgan narsa. Hozir buni ochadi. Mana hozirgi formatda saqlanib qilgan mana hamma nastroykalar turibdi. Xohlasanglar yorqiroq, qoraroq, nimadirlar nastroykalarni to'g'irlab shunaqa qilsanglar bo'ladi. Xohlasanglar hamma nastroykasini bitta qilib qo'yasizlar. Misol uchun bu qachon kerak bo'ladi o'zi? Misol uchun 6 ta kamera qo'ygansizlar, qaysidir kamerada misol uchun nur ko'proq tushib qolgan yoki derazaning yonidan qo'yganingizga misol uchun qaysidir obyektingiz yarki bo'lib qolgan, shunaqa paytda mana shunaqa saqlanib qilasizlar, 6R qilib light mixga o'tib, misol uchun kamera borsangiz bo'ladi. Yoki qaysidir joyda quyosh kerak emas bo'lishi mumkin, sizlarga qaysidir rakursda o'chirib qo'ysangiz bo'ladi quyoshni. Shunga kerak, asosiysi shu nastroykaga. Atak PNG yoki JPEG qilib saqlanib qilsangiz bo'ladi. Shu faqat uni keyin joyiga ham katta bo'ladi. 1 GB, 2 GB'dan saqlanib qoladi har bitta render. Shu 6R format. Shu saqlanib qolib o'chirib yuborishingiz kerak. Xo'p, bizlarning gulimiz qatta endi. Buni biz bilan ishlab olsak. Hop, bu yoqqa o'tkazamiz. Ashtroqqa qo'yilib, ancha rakursimiz uchadi shunda. Hop. Materiallarni chaqirib olamiz. Xo'sh,
açıp bitemizde link kolamızı close basamız işkana dilen telefon cirini attı browse kolamızı hop uzunmuz kereyli popkent alıp durup bitme planı çakır olamız yürüyelim. Interaktif yokamız etti. Hop mana şimdi bir yakıp koyamız diye. Sen hiç karar kır olamaz. Hatta ki hazır yakışık olamadı attılayken. Çünkü bu palmadı. Palmadan uzunluğuna kanun. Yorulacak o şartımız. Hatta bir bir kere koyan cevabı var ki. Hop, ne bağda o yandı kursu kötemem. Hıra rabıp kalsa abi ektiyle. Hop, bir petken alamız. Palmanı bayı da böyle lüze asasen kopunca. Bayını terliğimizi. Hani bitmapı kötemiz. Output kötemiz. Ana shu narsa ko'tarasiz. 1 2 1 3 1 yarim vaziyatga qarab ko'taraverasiz. Agar shunda ham bo'lmasa, bunda ikkinchisi bo'ladi. Ya'ni ikkita qo'yiladi o'zi. Bittasi ana nima deydi, chizuvchalariga, bittasi o'zini ana ustiga, nima deydi, rangini berishga. O'shani sal-sal o'ynasangiz, ikkala o'rnikini outputini o'zgaradi. Keyin yana bitta narsa bor. Masalan, xo'p, qaysi birda opacity bor ekan, mana bunisida bo'lish kerak opacity. Opacityga o'tgan paytingizda shuni ozgina o'zgartirsangiz bo'ladi opacitysini. Sochani nur o'tkazishi bor o'sha narsalarni bir xillarda ham translyusiyasini yoqib bo'ladi. Endi u har xil guliga qarab turib. Ashularni pastroq balandroq qilib o'ynab ko'rsangiz, mana ashularni opacityini o'shanda o'zgarish bo'ladi. Xo'p. 0.5 qilamiz. 0.99. Bu botta juju kerak emas ekanda juju ortiqcha bo'ldi. Uni o'ynaydigan bo'lsangiz, juju botta hozir buzilib ketadi chunki o'zi yaxshi turibdi-da anaqasi. Ko'rasizmi, g'alati o'qib qotdi. O'zi asosan o'zi bu joygacha ham yetib kelmaysiz mana bitta anaqa bitmapti anaqa ko'tarsangiz, output ko'tarsangiz. Masalan, 1 2 qiladigan bo'lsak, 1.5. Bu cho'p ekan mana buni ko'taraylikchi. Beş. Sileyi bölüm attım indi bu narsa. Hop. Çöktü. Materyalimiz yaxşı ana qılıbdı. Kanet qotgan paytda non metalni bosib qo'ysa, shunda anaqa bo'ladi, fizikli o'tib ketdi. Ha, fizikli bo'lib qotdi dostmi? Ha, yo'q, fizikli qotdi, masalan, veriy bo'lsa, veriy fizikli o'tkazotdi. Legacy qilsa ham bo'ladi, nastroykalarni to'g'rilash kerak. Atak fizikli legacy bitta narsa o'zi, prosta nastroyka salib teparoqda, pastroqda. Mana ozanti ko'proq qilish kerak ekan, mana bu payk ekan, mana bu chopik ekan. Ha, mana hozir to'rdan tepaga ko'tarildi, mana ko'rdingizmi, ochardi rangi. Shu mana bir qilsak, bu o'zini rangi. Endi bu yerda yorug'lik tushishiga ham qaraydi, balki yorug'lik yaxshi tushayotgan, yaxshi ko'rayotgandir, balki qorong'iroq xonada xunuroq ko'rinar. Shunaqa paytda vaziyatga qarab ko'taraverasiz, sana uchib ko'ramiz uni. Sal yorqiroq bo'ldi. Shu
o'z mashina o'zini to'g'irlasangiz ana opacity'gacha ham yetib bormaysiz. Просто opacity qachon kerak bo'ladi? Ana tek silu plastmassivi bo'lsa o'shanda sal pal o'ynasangiz bo'ladi. Bu juda yaxshi ishlangan gul ekan-da o'zi ana har bitta anaqalar ishlab chiqilgan. Shu mana shu narsani aytaman. Xo'p, sog' bo'linglar. Yana bu kimda savol bo'lsa, berib olinglar. Zapis to'xtatib qo'yaman.